Rishton. Butun mintaqaning mashhur kulolchilik markazi. Ayrim rishtonliklar bugun ana shu qadimiy an'analarni kundalik ro'zg'orbob anchayin arzon mahsulotlar ishlab chiqarish uchun yo'naltirishmoqda. Bu naqqosh ayollar Rishton chetidagi chinni korxonasida ishlashadi. Ularning rahbari ham ayol kishi. Bu yerda O'zbekistonning mashhur paxta gulli idishlari ishlab chiqiladi. Lekin xaridorlar birgina o'zbekistonlik emas. Endi hozir asosan Tojikistonga eksport qilyapmiz. Endi Dog'istonga harakat qilyapmiz endi. Rishton kabi aholi zich, kichik va aloq tumanda nafaqat ayol, balki erkaklar uchun ham ish topish oson emas. Ko'plab yoshlar Rossiyaga ketishadi. Bu korxona esa bugun 40 dan ziyod yosh ayolni ish bilan ta'minlaydi. Ertalab kelamiz, idishlarimiz, xudoga shukr, yuklarimiz keladi har kun. Kosani bersa, kosa chizamiz. Piyola bersa, piyola chizamiz. Kechgacha xudo xolasa 30-35 mingga ishlab ketamiz. Kunlik xarajatimiz yetadi o'zimizga. Bungacha biz shu endi oldin hamma uyda kulolchilik qilgan, o'sha bilan shug'ullanganmiz. Shaqa ishga kirganmiz keyin. Mana xudo xolasa bu yil 5 yil bo'ldi ishga kirganimizga. Yomon bo'lganimiz yo'q, ancha kamchiliklar qildik. Ro'zg'orimiz but bo'ldi. Vaqtida oilalar bergandan keyin hamma yo'q vaqtida joy-joyida bo'lyapti, xudoga shukr. Endi bizniki hozir bu zavodim, bunaqa zavodlar bo'lmasa iloji yo'qda tashqariga chiqqani. Etbetdan ish oqtaradi, mana boshqa sexlar bor. Ular jinni og'irda ish ayollarga to'g'ri kelmaydi. Muhayyo Haydarovaning tadbirkorlik yo'li bozor va kichik savdodan boshlangan. Aynan oila g'ami uni tashqariga, bozorga olib chiqqan. Bungacha esa u hech qachon ishlamagan, uy bekasi edi. 2004-yil xo'jayinim birdaniga qattiq operatsiya bo'lib qolishdi. Operatsiyadan keyin qarasam hech ham iloj yo'q, bir najot yo'q. Biroq endi bir marta yordam qiladi, ikki marta yordam qiladi, yordam qiladigan najot ha deb birovdan so'raguncha deb shu ishga kirib ketdim keyin. Birinchi boshlaganimda arzon chinni olardim. Arzon narsa bilan ish boshlaganman. 500 metr ham, 600 metr ham turta-turta sumkalarni navbat qilib oborib, o'sha narsaga pulim yetsa, ekonom qilib mashinaga bergini ichim og'rinib, sux bozoriga oborardim. 1 soat, 2 soat uxlagan kunlarman bugun. 5-6 yil savdoda ishlagach, u ishlab chiqarishni boshlashga qaror qiladi. Savdogarchilikda oson pul bo'ladi, ammo uni jiccha ozori bo'ladi. Savdodan tadbirkorlik yaxshi ekan. Ko'pchilikni hali ish bilan ta'minlatasiz. Endi ko'pincha xotinlar mana ko'ryapsiz, Rossiyalarga ketyapti, boshqa nimalarga borishyapti, borib har qanaqa mana o'zimizni o'zimizdan chiqyapti, har qanaqa nimalar. O'shaning uchun iloji borcha shu xotinlar o'zimizni O'zbekistonda yursa, masalan mana tikuv sexida, kulolchilik sexida yursa, yana ish bilan ta'minlasa, ro'zg'orida qiyinchilikni ko'rmasa, masalan har qanaqa nimaga borishmaydi-da. O'zbekiston ayollari allaqachon tijorat va tadbirkorlikka kirib kelishgan. Hozir mamlakatdagi har uchinchi tadbirkorlik subyekti ayollarniki.